Selamun aleyküm. Benim familyam Abdullah, Bakhtiyor Sayedeviç, Patolog Anatomi Kursu'nun doçenti. Bugünkü maruzamız namı anemiyeler. Anemiya, kanda eritrositler ve hemoglobin miktarının kemiyişi bilen keçedegen kasallik ve yoku holat soplanadı. Anemiyelerde hamasdan eritrositler ve hemoglobin miktarının kemiyişi buladı. Bunda misal buladı. Demir yetişmovchiligi anemiyası ve talasemiya kasalligi. Anemiyada eritrositlerde quyidagi o'zgarishlar kuzatilishi mumkin. Birinchisi, eritrositler o'lchami katta yoki kichiklashadi. Buni polikolatitoz dedilar. Eritrositler shakli o'zgaradi. Buni anizatitoz dedilar. Normada eritrositler tavoqcha simon, liqob simon ko'rinishida. Anemiyalarda ularning shakli boshqa shakllarga o'zgaradi. Uchinchisi, eritrositler rangi o'zgaradi. Yoki gipoxromiya bo'ladi, yoki giperxromiya. To'rtinchisi, eritrositlarda har xil kritmalar paydo bo'lishi mumkin. Masalan, joli bazofil donachalari yoki kabo bazofil halqalari. Beshinchisi, yadroli eritrositlar paydo bo'ladi. Bular eritroblastlar, normoblastlar va gemoblastlar bo'lishi mumkin. Oxirgisi, yetilmagan eritrositlar hosil bo'ladi. Buni polixromatofiliya deydilar. Anemiyalar kasallik klassifikatsiyasi. Anemiyalar etiologiyasi va patogeneziga qarab quyidagilarga bo'ladi. Birinchisi, gemoragik anemiyalar. Bunda qon yo'qotish natijasida anemiya rivojlanadi. Ular o'tkir va surunkali bo'ladi. Ikkinchisi, qon hosil bo'lishi buzilishi natijasi kelib chiqadigan anemiyalar. Bular ikki xil bo'ladi, yoki defitsitli anemiyalar hamda gipo va aplastik anemiyalar. Defitsitli anemiyalar o'z navbatida temir, vitamin B12 va folat kislotasi yetishmovchiligi ko'rinishida bo'lishi mumkin. Gemolitik anemiyalar uchinchisi bo'lib, bunda tomir ichi gemolizi yoki tomirdan tashqari hujayra ichi gemolizi kuzatiladi. Bularga misol bo'ladi eritrositopatiyalar, eritrositofermentopatiyalar, gemoglobinopatiyalar. O'tkir gemoragik anemiya. Qisqa vaqt ichida qon ko'p yo'qotganda kelib chiqadi. Asosiy sabablari: oshqozon yarasi, qorin tifida ingichka ichak yarasi, oktopik, ektopik homiladorlikda bachadon nayining yorilishi va qon ketish. O'pka tuberkuliozida o'pka arteriyalarining arroziyasi. Aorta anevrizmasining yorilishi. Katta o'lchamli qon tomirlarining travmalari, shikastlanishlari, kesilishlari. Mana shular o'tkir qon gemoragik anemiyalarning asosiy sabablari hisoblanadi. O'tkir gemoragik anemiyan patanatomiyasi. Qon ketish o'lim bilan yakunlanmaganda yo'qotilgan qon suyak ko'migining regenerator funksiyasi hisobida tiklanadi. Yassi va Naismon suyaklarining epifizida suyak ko'migi to'la qonligi bo'ladi. Sariq suyak ko'migi qizil rangga aylanadi. Eritropoyez va miyelopoyez qatoridagi hujayralar ko'payadi. Ekstramedullar qon yaratish o'choqlari paydo bo'ladi. Bular bu o'choqlarga kiradi: taloq, limfa tugunlari, ayrismon bez, perivaskular to'qimalar, buyrak darvozasi kletchatkasi, shilliq va sirroz pardalar hamda teridagi ekstramedullar o'choqlar. Surunkali gemoragik anemiyalar. Kam miqdorda ko'p vaqt davomida qon yo'qotganda kuzatiladi. Surunkali gemoragik anemiyalarning asosiy sabablari quyidagilar. Birinchisi, oshqozon ichak yo'llaridagi yemirilayotgan o'smalardan qon ketish. Ikkinchisi, oshqozon yarasidan qon ketish. Uchinchisi, kengaygan gemoroidal venalardan qon ketish. To'rtinchisi, bachadon shilliq qavati eroziyasidan qon ketish. Beshinchisi,
Gemoragik sindrom ve okurgısı, altıncısı gemofiliyeler. Surunkali gemoragik anemiyeler patanatomiyası. Deri ve içki azolar okumtir rengi buladı. Naysimon suyaklarının sarık komugi kızıl rengi aylanadı. Ekstremidüler kon yaratıcı uçokları paydı buladı. İçki azolar, miyokard, ciğer, buyrak ve boş miyada bundan taşkarı her kıl tokumalarda yoğlu distrofiye rojlanadı. İkincisi, şillik ve seroz pardalarda kub sonlu noktalı kon kuyulişler kuzatıladı. Okurgısı, içki azolarda malde noktalı kon kuyulişler kuzatıladı. Kon hosul bulişinin buzulişi anemiyaları. Hipokrom anemiyalar deyiladi ve iki grupka bulunadı. Defitsitli, yani temir, vitamin B12 ve folat kislatisi düşmeçilik anemiyaları. İkincisi, hipo ve plastik anemiyalar. Temir yetişmeçilik anemiyaları kilip çıkadı. Temir avukat tarkibide kem bölgende. Aynıksa, homiladorlik vaktide, bolanı emiziş davrida, talep kub bölgen paytlardı. İkincisi, yuqumli kasalliklarda. Uchinchisi, qiz bolalarda juvenil xloroz deyiladi. To'rtinchisi, oshqozon ichakda temir surilishi buzilganda. Masalan, oshqozon rezektsiyasi bo'lganda. Vitamin B12 va folat kislotasi yetishmovchiligi anemiyasi. Bunda eritropoyez buziladi va megablast giperxrom anemiya kelib chiqadi. Vitamin B12 ve folat kislatası gemopoyez için kerakli modda hisoblanadi. Oshqozonning fundal kısmındaki qo'shimcha hujayralar ishlab chiqargan gastromukoprotein bilan vitamin B12 bog'lanib, ingichka ichakda suriladi va jigarda to'planib folat kislatasini aktivlashtiradi. Vitamin B12 va aktivlashgan folat kislatası suyak ko'migida normal eritropoyezni ta'minlaydi. Agar vitamin B12 va folat kislotasi gastromukoproteinning endogen yetishmovchiligi natijasida kelib chiqsa, bu pernitsioz anemiyaga olib kelishi mumkin. Bu kasallik 1855-yilda Addison va 1868-yilda Birmer tomonlaridan o'rganilgan. Bunda porfirin va gematin pigmentlari suyak ko'migida ishlatilmaydi ve organizmdan çıkıp ketadi. Vitamin B12 ve folat kislotasi yetishmovchiligi anemiyası. Bu anemiyada eritrositler kısa vaqt yaşaydı ve tez gemoliz bo'ladi. Natijada anemiya kelib chiqadi. Bu anemiya xarakterlanadi. Gemosideroz rivojlanishi bilan. Parenximatoz azorlarning yog'li distrofiyasi rivojlanishi bilan umumi semirish hamda 4-chisi oxirgisi orqa miyada miyelinning buzilishi kuzatiladi. Orqa miyada ayniqsa orqa miyaning yonbosh ustunlarida nekrotik o'zgarishlar yuzaga keladi. Vitamin B12 va folat kislotasi yetishmovchiligi anemiyasining patanatomiyasi. Teri oqimtir sarg'ich rangda bo'ladi. Sklera sariq rangda bo'ladi. Teri osti kletchatka yaxshi rivojlangan bo'ladi. Qon tomirlarida qon suyuqlashgan, kamaygan bo'ladi. Teri va shilliq pardalarida qon quyilishlar kuzatiladi. Taloq, jigar, buyrakda gemosideroz rivojlanadi. Bu organlar zanga o'xshash bo'ladi. Oshqozon ichak traktida atrofik o'zgarishlar bo'ladi. Masalan, Günter glossiti tilda rivojlanadi. Yassi suyaklar ko'migi och qizg'ish rangli bo'ladi. Naysimon suyaklar ko'migi qizg'ish rangli, malina muramosiga o'xshash bo'ladi. Taloq kattalashgan, splenemiga rivojlangan bo'ladi. Taloq yumshoq, kapsulasi bujmaygan, qizg'ish rangli va ko'p sonli qon quyilishlar bilan. Orqa miyaning orqa va yonbosh ustunlarida miyelin parçalangan bo'ladi. Funikular miyeloz rivojlanadi. Ishemiya va nekroz o'choqlari kuzatiladi. Pernitsioz anemiyaning sabablari: oshqozon raki,
limfagranulomatoz, polipozi va gastrit bo'lganda pernitsioz anemiya rivojlanadi. Bundan tashqari oshqozon va ingichka ichak rezektsiyasidan keyin pernitsioz anemiya rivojlanishi mumkin. Har xil glistlar, lantetsiya, spru kasalliklari bo'lganda pernitsioz anemiya rivojlanadi. Har xil dorilar ta'sirida uzoq vaqt statik dorilar, masalan, o'smalarni o'sishini to'xtatadigan statik dorilar ta'sirida bunaqa anemiya rivojlanishi mumkin. Gipo va plastik anemiyalar. Eritropoyezning eritroblast bo'g'ini shikastlanadi. Bunda suyak ko'migi regeneratsiyasi kamayib boradi. Suyak ko'migi yog' bilan almashinadi. Panmielofitiz deydi buni. Gipo va aplastik anemiyalar tug'ma va o'rtirilgan bo'lishi mumkin. Tug'malari ikki xil bo'ladi. Fanconining aplastik anemiyasi, ikkinchisi Ehrlichning gipoplastik anemiyasi. O'rtirilgan gipo va aplastik anemiyalar nurlanishlar, sitostatik dorilar ta'sirida, osteomiyelit kasalligidan keyin, leykozdan keyin va boshqa ta'sirotlar natijasida kelib chiqadi. Gipo va aplastik anemiyalar ni ko'rib chiqsak, masalan, Fanconi oilaviy aplastik anemiyasi, giperxrom anemiya rivojlanadi, mielocitoz, retikulocitoz, mikrocitoz, leykopeniya, trombopeniya, gemoragiyalar suyak ko'migining aplaziyasi bilan xarakterlanadi. Bu anemiya ko'pincha tug'ma nuqsonlar bilan birgalikda bo'ladi. Ehrlichning gipoplastik anemiyasi o'tkur yoki o'tkur osti kechadi. Suyak ko'migida kuchayib boradigan nekroz kuzatiladi. Qon ketishlar bilan birga kechadi. Sepsis rivojlanishi mumkin. Barcha qon hujayralar eritrotsitlar bilan birgalikda leykotsitlar, limfotsitlar, trombotsitlarning kamayishi kuzatiladi. Gemolitik anemiyalar qonning bir qator kasalliklarida kuzatiladi va bunda gemoliz qon hosil bo'lishidan ustun bo'ladi. Belgilari: umumiy gemosideroz, gemolitik sariqlik, nefrozlar rivojlanishi, ekstramedullar qon yaratish uchoqlarining paydo bo'lishi, suyak ko'bigining giperplaziyasi. Tomir ichi gemolizning sabablari: gemolitik zaharlar ta'siri birinchisi, ikkinchisi kuyishlar, uchinchisi malariya, to'rtinchisi sepsis, beshinchisi noto'g'ri qon quyilish, oltinchisi quyish, oltinchisi immunopatologik jarayonlar, yettinchisi chaqaloq gemolitik kasalligi, sakkizinchisi limfaleykoz, keyingisi suyak ko'migi karsinomasi, o'ninchisi tizimli qizil yugurik, virusli infeksiyalar va oxirgisi sovish, ya'ni tana haroratining pasayishi. Tomir tashqarisi hujayra ichi gemolizi. Eritrotsitlar taloq, ko'proq taloqda, kamroq suyak ko'migi, jigar va limfa tugunlarining makrofaglari tomonidan gemoliz qilinadi. Bu natijasida uchlik triada sindromi kuzatiladi. Birinchisi anemiya, ikkinchisi splenomegaliya, megaliya taloqning kattalashuvi va uchinchisi sariqlik. Sabablari: eritrotsitopatiyalar, eritrotsitofermentopatiyalar, gemoglobinopatiyalar.